Toshkent City'dagi 6 ko'chaga berilishi kutilayotgan nomlar ma'lum bo'ldi. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida Toshkent shahar hokimining Toshkent City xalqaro ishbilarmonlik markazi hududidagi yangi ko'chalarga nom berish to'g'risidagi qarori loyihasi e'lon qilindi. Undan ma'lum bo'lishicha, poytaxt hokimligi 15 oktyabr kuni xalq deputatlari Toshkent shahar kengashiga Toshkent City hududidagi 6 yangi nomsiz ko'chalarga nom berish bo'yicha taklif kiritgan. Hokimlik taklifiga ko'ra ko'chalarga quyidagicha nom berish ko'zda tutilgan. 1. Nomsiz yangi ko'cha. Yangi Toshkent ko'chasi. 2. Nomsiz yangi ko'cha. Yangi Toshkent tor ko'chasi. 3. Nomsiz yangi ko'cha. O'qchi ko'chasi. 4. Nomsiz yangi ko'cha. Zargar ko'chasi. 5. Nomsiz yangi ko'cha. Xadira ko'chasi. 6. Nomsiz yangi ko'cha. Qadratdor ko'chasi. Portalda e'lon qilingan hokim qarori loyihasi bo'yicha muhokama 2 noyabrga qadar davom etadi. Ushbu qaror matni shu ko'rinishda qabul qilinishi, o'zgartirilishi yoki rad etilishi mumkin. Kelajakni ishlatgansiz? 3 ishlar. Soqolingizni ishlatganingiz 3 ta, real narsa 3 ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizni rasmi eskisi rasmimiz bormi? Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlarning rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz.